assalomu alaykum azizlar kanalimizga ge xush kelibsiz bugun sizlarga bolani sutdan chiqarish bo'yicha bir necha tavsiyalarni berib o'taman demak boshladik bolani ko'krak sustidan ajratish ona uchun ham bola uchun ham juda yoqimsiz va achinarli holatdir ko'krakdan ajratishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'rish kerak imkoniyat va xohishingiz bo'lsa bola sutdan o'zi chiqib ketguncha emizsangiz yaxshi lekin bu davr kamida bir ikki yilni tashkil qilishi kerak agar ma'lum bir sabablarga ko'ra bolani ko'krakdan ajratishni ko'zlab qo'ygan bo'lsangiz quyidagi maslahatlar sizga qo'l keladi demak birinchisi ko'krakdan ajratish jarayonini asta sekin uzoq vaqt davomiga cho'zib amalga oshiring ko'p o'zbek oilalariga xos bo'lgan odat borki emizishdan chiqarayotganda bolani buvisiga tashlab ona uch to'rt kunga ketadi natijada bola ko'krakni bir necha kun ko'rmay his qilmay emizishdan chiqib ketadi hech qachon bunday qilmang birinchidan buning natijasida ayol organizmi qattiq zarb yeydi bir necha oy davomida gormonlar faoliyati tufayli ko'krakda sut ajralib chiqadi sut talabga yarasha kerakli miqdorda ajraladi lekin birdaniga talab bo'lmay qolganda organizm sut ajralishini tezda to'xtata olmagani sabab gormonal buzilish ko'krakda og'riq mastopatiya va boshqa salbiy oqibatlar yuzaga keladi buni oldini olish maqsadida ko'pchilik dori vositalardan foydalanadi lekin sun'iy ravishda dorilar yordamida sut ajralishini to'xtatish ko'krak bezlari faoliyatiga zarar keltirish ehtimoli ham katta ikkinchidan bola ko'krakdan ajralayotganda qiynalishi o'zi bir katta stress bo'lsa unga qo'shilib yana onasidan ham bir necha kunga mahrum bo'ladi buvilarning qo'lida u yig'lamay o'zini yaxshi tutishi aslida unga qattiq psixologik zarba keltirilganidan dalolat beradi keyinchalik u kechalari birdan uyg'onib yig'lashlari kunduzi o'zini injiq tutishi asabiy bo'lib qolganini ham ko'rib hayron bo'lmang eng yaxshisi bolani ko'krakdan asta sekinlik bilan ajrating o'sha kunlari ko'krak o'rniga bola sizning mehringizga to'ysin boshida kun davomidagi bir emizishni qoldirib ko'ring keyin ikkitasini keyin kunda bir marta faqat emizishga o'ting shunda bolani qiynamaslik uchun o'sha payt ko'chaga aylanishga chiqing bola yaxshi ko'radigan yeguliklardan tayyorlab yediring bolani qiziqtirib o'ynating asosiysi bola zerikib qolib ko'krakni eslab qolmasin borib borib faqat kechki uyqudagi emizishlar qoladi har bir etap orasida bir ikki hafta muddat bo'lsin agar bola qattiq qiynalayotganini ko'rsangiz ajratish jarayonini bir ikki haftaga suring shunda ayol organizmida ham sut ajralish surati asta sekin tabiiy ravishda kamayib boradi sut yig'ilib qolganda esa uni keyingi emizish vaqti hali uzoq bo'lsa sog'ib tashlash mumkin bo'ladi so'ramasa ham taklif qilmang ba'zi bolalar o'yin bilan ovora bo'lib emish haqida unutib qo'yadilar shunda qorni ochib qoldi deb o'zingiz taklif qilmang so'ramaganidan foydalanib boshqa yeguliklar bilan qornini to'yg'azib qo'ying orqaga qadam qo'yishga tayyor bo'ling ba'zida bir ikki hafta davomida kunduzgi emizishlardan butunlay voz kechgan bola birdaniga emishni qo'msab qolishi mumkin odatda bu holat bola yangi rivojlanish bosqichiga o'tayotganda namoyon bo'ladi shunda bir ikki bor kunduzi emizib qo'yganingiz yaxshi bu degani yana boshiga qaytish degani emas shunchaki bola organizmidagi o'zgarishlar davomida unga vaqtincha ko'krak usti ko'rinishidagi kuch berish degani xolos yo'q deyish vaqti ham bor agar bola sizning barcha harakatlaringizga qaramay qo'ymay emizishdan chiqmayotgan bo'lsa u holda to'g'ri yo'q deyishni o'rganing masalan bola emmasdan uxlolmaydi u holda ko'krak unga bir allovchi vosita xolos siz unga boshqa allovchi vosita topib berishingiz kerak bo'ladi ayniqsa adasining qo'llari qo'g'irchoq va hokazolarni bolaga taqdim etib uni allating ko'krakni tinmay so'rayotgan bo'lsa unga ko'krak ham uyquga ketganini ko'zlariga qarab mehr bilan tushuntiring albatta boshida u yig'laydi lekin sizning mehringiz yonidagi yumshoq ayiqcha unga sizning fikringizni tushunishga va qabul qilishga yordam beradi bola zerikmasligi kerak ko'pincha ikki yoshdan katta bola uchun ko'krak bir ermakdek bo'ladi zerikkan payti u onasini tizzalarida yotib emib o'ynashni xush ko'radi shuning uchun uni sutdan ajratayotganingizda zerikishga yo'l qo'ymang kun davomida boshqa ishlaringizni bir chetga surib faqat bolajoningiz haqida o'ylang uni o'ynating axir ish qochib ketmaydi lekin bolaning psixologik salomatligi uning butun umriga kerak bo'ladi emizish yupatish yo'lidir hech qachon bola yig'laganda yoki bolani yupatish maqsadida unga ko'krak tutqazmang u o'rganib qoladi keyin har yig'laganda emizguningizcha tinchimaydi agar bola shunga o'rganib qolgan bo'lsa u holda ko'krakdan ajratishdan oldin birinchi shu odatni yo'q qiling yiqilib qolib yig'lasa uni erkalab alahsiratib o'pib quchoqlang asta bu odati yo'q yo'qoladi va sizning quchog'ingizni o'zida ovonishni o'rganadi shundan keyingina ko'krakdan ajratishni boshlashingiz mumkin sabr qiling ma'lum bir rivojlanish bosqichi yurishni emaklashni boshlashi kabidan o'tayotgan bolani shifoxonada yotgan yoki shunchaki kasal bo'lgan bolani aslo emizishdan chiqarmang shu paytda bolaga aynan ko'krak susti talab etiladi muhimi bolani ko'krakdan chiqarayotganingizda u ko'kragingiz o'rniga sizning mehringiz va e'tiboringizga to'yib olsin shunda katta bo'lganida kichkinaligida yetarlicha qondirilmagan ehtiyojini qondirish yo'llarini izlamaydi psixologik stresssiz ko'krakdan chiqqan bolalar katta bo'lganda juda mehribon odamlarga talpinadigan va xushfe'l bo'ladilar o'ylaymanki ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi agar videoyimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni hamda layk like, bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat